Avtomati yengisi bor ekan, o'rtoqlar. Hozir sizlarga buni ko'rsataman. Mana, delfin rang Spark, avtomat коробка. Bunga metan установка qilingan. Ukamiz yaqinda olgan ekanlar. Holatlari идеальный mana. Yangi, hali salafanlari olinmagan. Holati вообще zo'r. Ayol kishi haydagan ekan. Holatlariga gap yo'q. Buni hozir полный прошивка ga olib qo'yamiz. Salonlari ham идеальный holatda. Ammo sizlar bilan hazillashdim yaqinda. Xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Bu mashinamiz 117 ming kilometr bosib o'tgan. Mana, ko'rayotgan bo'lsanglar, 117 ming. Cheklari ham yonib qolgan. Yaqinda hozir buni полный программа qilib, temperatura datchiklarigacha chiqarib beramiz. Agar sizlarda ham temperatura datchik chiqarilmagan bo'lsa tabloga, bizga olib kelsanglar, идеальный, полный, full программа qilib beramiz. Hammaga rahmat, joningiz sog' bo'lsin.